Assalomu alaykum hammaga. Bitta zo'r muzeyni topdim. Antiqa mashinalar ko'rasiz, bu yerda Tiko turibdi. Mana bu yerda O'zbekistonda eng birinchi bo'lib chiqqan Damas avtomobili. I u tomonda mana Matiz, keyin oxirgi chiqqan Lacetti, Cobalt, i u tomonda zo'r narsa ham bor. Hozir videoni oxirigacha ko'rsatlaringiz, ularga ham ko'rsatib beraman. Birinchi bo'lib Damas, bu O'zbekistonda eng birinchi bo'lib chiqqan, qani bu yerda eng birinchi bo'lib chiqqan Damas ko'ryapsizlar. İng birinci bu Allah babamı kanakaydı. Genel bir sekret ile etmek istedim. Bana bu rakamla bilirsin ama bir kurdan bir kurdan yapıştırmayın. Bana bu 3'ten arsası. Bu aşıda 3'te harap. İşlep çıkar ucu ve davlat. İşlep çıkarken davlat. Kogan 6'te rakam ise. Maşın hakkı da malumatlar. Motor hakkı da, kuzuf hakkı da, kuzuf tur hakkı da malumat. Kogan 8 tası ise maşında nomeri bulur. İdentifikasyon nomeri buladı. Hop. Bu yerda Matiz turibdi, yangi bo'yam, probegi 0. Sidinalari hammasi toza turibdi. Bu Matiz deb Tiko adashib ketdim, uzr. Tiko turibdi, balonlari ham radnoydan qo'yilgan, ko'rasizlar. Uzr. Radnoy balonlari, hamma narsasi radnoydan turibdi mana. Daivo, oldin Daivo bo'lgan, kim bilgan, bilmagan bo'lsa, yoshi kattaroqlar biladi, mana. Uz Daivo. Tiko avtomobili. İçlerini hem kursak bunu. Hem arsası radnoydan durup da sidinaları tozda. Bu zaman da kurepse. Orka sidinada, oldum orka sidinada. Tiko'da da padgabovnik bulmagan. Bu yerde ise Nixie avtomobil. İng ahırgı çıkan Uzbekistan'da. Kanver'dan İng ahırgı çıkan avtomobil. 1.060.710 avtomobil. Bundan ikin çıkmagan o avtomobil. Bana finish deb yozgan, oxirgisi bu Dons. Islom Karimov qo'l qo'ygani birinchi marta chiqayotganda, keyin qo'l qo'ymagan zavodi. Bundan ana bu YouTube kanalga bunga kirsalaringiz, bundan oldingi videoda zavodni o'zidan videolar bor edi. Abzor qilgandim o'z avtomotor zavodini. Buni ham ichlari toza turibdi, zavodskoy hammasi, faqat eshiklari yopiq ekan. Lekin mana bunaqa hozir chiqarmaydi ko'p mashinalarda bilasizlar. Mana bu gentralar chiqyapti, mana bulari chiqmaydi. Oldingilarda chiqqan. Dons, bu ham balonlari radnoydan qo'yilgan, mana kalpak turibdi, radnoy kalpak. I ichlarini ko'rasizlar, qanaqa toza turibdi. Mana bu daj naklikalari ketmagan. I kraskalari ham joyida turibdi. Hozir I daje faralarda bironta mana bu haydalmagan. Katta ko'chada faralarda bironta toshlar izi yo'q. Kraskasi ham zavodskoy kraska, tozda turibdi. I bamperlardan ko'rsa bironta chizig'i ham yo'q. I toshchalar urilgan joylari ham yo'q. Mayli. Bu yerda Matiz, Matiz bilasizlar. Mana Islom Karimov qo'l qo'ygan mana bu yerga. Flamasterni market bilan qo'l qo'ygan 2001-yil. Mana ko'rasizlar. Xuddi shu Matiz mana shu yerda turibdi. Bu ham radnoy polностью, hamma narsasi radnoy, yangi probeg 0 bunda. Mana bu ham birinchi avtomobil nomerini ko'rasizmi? 1 turibdi. Eng birinchi konverdan eng birinchi chiqqan avtomobil shu bo'ladi. Zo'ra. O'zbekiston, keyin zavodni kodi, i mana bu yerda avtomobil haqida kod, motori, boshqa narsalar, silindri, i mana bu esa maşında identifikasyon nomeri bana birden başa bu birgeçe. Bu ne balonları radnoyla durdu. Korepsi tozda, içler yani tozda, kraskaları, ham marsası. Daha bana disklardan kokosası hem gitmeyen. İyi kraskaları hem durdu çoğuydu. Şunaki yenge Matiz, Islom Karimov kul kuyganı. Anayamırdı. İyi Karimov. Kuresi iyi bölürde. Malum şeyde matırdı bozgen. Şunmuyum ben. Paralarını görürsem kanaka tozda oturuptu. Aman abi buradaysa legenda. Lacetti. Avtomat korobka. 4. pozitsiya. 1.000.000 Lacetti. Bu hem yurmagan hiç kayırdı. Köçede umman. Şunayı zavoddan çıkıp. Onu kilip koyulgan. Bana original paralarda. Ben burada yazı bula. Hoz bozorlarda Xitoy yem kubu ayıp gitken. Bana görürse kariye deyip mamlaka yazı bula. İç karatım onunla. Original farada shunaqa bo'ladi. A Xitoylarda hozir bozorda sotadiganlarda unaqa yozuv yo'q. Mana bu yerda ham yozuvlari bo'la. Mana ko'rib olsangiz, bozorga borganlaringizda sotib olmoqchi bo'lsalaringiz, shunga e'tibor berasiz.
agar original deb sotayotgan bo'lsa, sizga mana shu ichkaridan yozuv bo'lish kerak, mana tashqaridan bilinmaydi, qulingiz bilan. Qulingiz bilan shu siz bilinmaydi, lekin ichkaridan yozilgan, ko'rasiz. Mana bu yerda ham yozuv bor. Original, faqat originalda shunaqa yozuv bor. Xitoyda bo'lmaydi. 1 millioninchi avtomobil. Bunda ham mana bu stikerlari turibdi joyida, kraskasi qo'yilgan, mana kraskalari ichkarida kraskalari turibdi joyida, hamma narsasi yangi Lacetti avtomat korobkada. Sedinalari ham radnoy, umuman haydalmagan avtomobil. Mana bu yerda faqat VIN nomeri nimagadir yirtilibdi. Mayli, xo'p. Mana shu 1 millioninchi avtomobil chiqqani o'shan rasmi. Mana shu avtomobil shurda turibdi. Ko'ryapsiz? Zavoddan obzor qiluvdik, yaqinda borib YouTube kanalimga kirib, buni oldingi videoni ko'rsalaringiz, obzorni ko'rsalaringiz bo'ladi. Bu yerda kolbot. Так, kolbotni qaysi pozitsiyasi bu? Bu ham avtomat korobkasi. Magnitofoni bor ekan lekin. Magnitofonni hop boshqa mashinalarga qo'ysa bo'lar ekan. Sedinalari ham mana ko'rasiz, qanaqa bo'lgan. Oldin radnoy sedinalari. Endi bu hozir ham chiqadi. Ana bu nima deydi? Ya nima deb gapirishni ham bilmayman. Nomerlarni ko'rsak bo'ladi. Xo'p, nomerlari uncha qiziq emas. Eslatib o'taman. Masalan, mashin sotib olayotganingizda Sergeli bozoriga borsalaringiz, mana bu yerda qog'oz bo'ladi, katta qog'oz, bu tomonda qog'oz bo'ladi. Keyin mana bu yerga ham katta qog'oz yopishtirib qo'ygan bo'ladi. Agar o'sha qog'ozda nomerlari mana bu ikkita nomer bilan 32-84 ko'rasam, 32-84 bu tomonda bir xil bo'lishi kerak. Agar bir xil bo'lmasa, printerdan pechat qilingan bo'ladi. Bo'lmasam, agar hammasi bir xil bo'lsa, значит, o'ziniki radnoy o'sha qog'ozlar. Shu qog'ozlarga uchmasdan mashinalarda tekshirib olishlaringiz kerak bo'ladi. Bu tomonda Spark. Buni ham menimcha mana Ikarimov qo'ygan 1 sentyabr 2010 yil qo'l qo'ygan bunga. Bu tomonda rasmi turibdi. Hamma narsasi radnoy, buni ham balonlarda kraskasi qo'yilgan. Nomeri ham mana birinchi menimcha bu birinchi chiqqan Spark avtomobili. Bu ham avtomat korobka bo'lsa kerak menimcha. Yo'q, bu ruchkali ekan faqat. Так. Mana shunaqa avtomobillar ko'ryapsiz. Eng qiziq narsa mana bu Lego, qarangiz. Bu yerda tormozlar. Mana bu tormozlar, rul, skorost, avtomat korobka ekan menimcha, yo'q ruchkali. Troslar, obshivka 100%. Mana bu shunisini olsalaringiz, mana shuni hamma narsasini olib, mashinani yig'ib, zavod qilib haydasa bo'ladi, chunki mana bu yerda mana motor turibdi. Masalan, ko'p aytish mumkin, bolt gaykasi qayerda desak, mana bolt gaykasi mana bu yerda turibdi, ko'rasizmi? Mana bolt gaykalari, klipsa, plipsa, bolt gayka, plastmasslar hammasi turibdi yerda. Torpedalari, magnitofonlari hammasi 100% va patologiya ham ichkarida qo'yilgan. Bu bitta shuni yurib turgan mashinda, zavodda shuni olgandan keyin bu yerga qo'yib, keyin asosda ana bu qilgan, nima deydik, sochib mana bunday qilib stend qilib qo'yibdi. Zo'rmi? Mana bamper, diskla, glushitellargacha bor daje. I tormozni kolodkalarini ko'rasizmi mana? Kolodka, boshqa narsalari. I hamma trubkalari signal 100%.